musikalari bilan qolaversa, Rinat Ibrayev yo'lboshchiligida Davul Show kelin-kuyovni qarshi olamiz. Keling endi kuyov bolaga iltimos qilsak, sevgan yorining yuz pardasini ko'tarib qo'ysa, bu chiroyli qarsoq chalasizmi? Давайте поддержим молодых. И первая композиция этого вечера, молодые, для вас звучит в этом зале вальс. Белый танец для молодых. Baxtli bo'linglar. Настал тот день, Assalomu alaykum to'y kechamizning qatnashchilari, hurmatli katta-yu kichiklarimiz, otaxonlar, opa beka singillarimiz, musofirda yurgan aziz do'stlar, yurtdoshlarimiz, sizlar bilan davrada diydor ko'rishganlarimizga xursandmiz. Go'zal diyorimiz Turkmaniston elimizning og'zi bir oilalari bugun qudachilikka qadam qo'ygan ekan. Yig'ilishgan kechamizning asosiy savobchilari Layla va Majnun kibin birov-birovlarni sevdim degan oqshomimizning shohzodasi kuyovbola Alisherbekni buning umrlik saylagan malikasi Ayzada xolani to'y kechasiga xush keldingizlar. Safo keldingiz aziz yurtdoshlarimiz. Ikkala yoshning to'y kechasi Yevropa davlatlarining biri Istanbul shahrining eng go'zal düğün salonlarining biri Nazar düğün salonida bugun ikkala yosh to'y kechasini ballab turibdi. Menga barcha barchalarimiz mehmon muxlis bo'lib turibmiz. Yana bir bora o'z nomimdan, shu kun to'yga kelgan san'atkorlar nomidan, kameramanlarimiz, oshpazlarimiz nomidan, karnachi yigitlarimiz nomidan, davulchilar nomidan ikkala yoshni pakiza yuragimizdan tabriklaymiz. Bugun hammadan avval xursand bo'lib o'tirgan farzandlarning bo'ylarini, to'ylarini tutib o'tirganlar akamiz Zakir og'a, davramizda Adolat opa, sizlarga iloyim kelinlaringiz muborak bo'lsin, oyoq tushsin, qizlaringiz xizmatida buyurib qolsin. Davrada yana ham aytishim kerak, endi to'ylarga kelmagan ekan, disklarda ko'radilar. Sizlar bilan barobar endi bir telefonda ko'rib xursand bo'lib qoladilar. Ayzadaxonni onalariga ham shu kuyovni qadamlari muborak bo'lsin, qudachiliklari millionacha qilib qolsinlar. Iloyim shu kun shu to'yga kelganlar uylantirmagan uylantirsinlar, qizini chiqarmagan chiqarsin, befarzandni Alloh farzand bersin. Musofirda yurgan aziz do'stlarimiz, biz ham musofirlik safarimizni to'ldirib oilamizga momo Xudo nasib etsin aziz do'stlarimiz. Aramızda sevgili sahip Türk misafirlerimiz var. Düğünümüze hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. İyi eğlenceler arkadaşlarımız. Keling shu davra tomoshamizni yana bir bora aziz do'stlarning oldidan iltimos qilib, dasturxonda hurmatli dona yoshlarimizning biri to'y tomoshamizni ochiq deb e'lon etmak uchun chiroyli kompozitsiyalarimizni ostida Ravshan og'a, sizni muzika bilan davraga kutamiz kelsangiz. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Uzaktan yakından gelen mıhmanlar, bugün yeğenimiz Ayşer'in ve ömürlük yan yoldaşı gelinin baht toyundayız. Stolda varına yiyip içip oturunlar. Hoş geldinizler. Toylar mübarek olsun. Bu gaplarga qarsoq chiqamadilar deb qusura botmaysiz, muzika chalib beramiz. Ya rahmat. Endi bir kelin baxt qo'yamiz kameramanlar. Yana bir bora davra tomoshamiz davom etadi. Shunda Alisherbek sizni, Azizaxon sizlarni tabriklayman. Kelinoyimizning o'zidan bir taklif tushib qoldi. Shu kun kelinoyimizning duganlari keldilar. Подружки невесты kelib qoldilar. Ishdashlar keldilar. Kankilarning anchasi keldi. Faqat otajoni kelmadi. To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'ram, ko'rmaganlarim ham keldi. Otajonim kelmadingiz. Yağmur yağar yağar qar, qarlar ostida bir mozor. Mozorlarning birovida mani bachora otam bor. Bo'ylarimni ko'rmagan, to'ylarimni ham ko'rmagan, nabiralar bo'yini sevmagan mani aziz otam bor. Keling aramizdan er ketgan, farzandlarning yuragida yashab yurgan Keling poshshomizning otajoni Nurmuhammed og'amni ruh arvoyini shod edib. Keling musofirda yurgan aziz Turkmanistonlik og'aylar o'rnimizdan turib bir minutlik timoshlik bilan yalqamonimizni sizdan iltimos qilaman. Şu kızların yanına geçin. Salomat bo'linglar. Yana bir bora Shakir Alisherbek. Aziz ukam, shu otangizga bermagan yoshni Alloh sizlarga bersin. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Я вам желаю кавказского долголетия, цыганского веселья. Туркменского многодетия и индийской любви. Живите как в сказке, не болейте. Вы самая красивая, идеальная пара. Я вас поздравляю, молодые. И эти аплодисменты зала. Ваш адрес. Поздравляю, молодые. Живите как в сказке. O'tirishga ruxsat qilamiz. O'tiring, charchab qilasiz, yoshlar. Kelgusi davrangizda bodingiz obod, izzatingizga ham hurmat etib kelgan. Xalqimiz, yurtimiz sevimli xonandasi, yulduz san'atkor desak yanglish bo'lmaydi. Любимый солист туркменской, турецкой эстрады Mansurbek Safarov bugun sizlarga xizmat qiladi. Yuragida o'ti borlar, armonda qolmaysiz. Hammangizni davraga taklif etamiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun Mansurbek Safarov qo'shiq kuylaydi. Ketdik esa. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, aziz mehmonlar, to'ylarga kelganlar. Bugungi to'yimiz asal sababkorlar bo'lgan kelin kuyovlarga baxt tilaymiz, qo'shiqlar bilan qo'sha qarasizlar. Nasib bo'lsa, kelasizlarga farzand to'ylarda shunday barchamiz o'tirish nasib etsin. Marhamat, qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun davom ettiramiz. Qo'ldan kelgancha. Qani, ketdik. Ishqim o'zimni yoqub, ko'nglim o'z qasrini qilar qancha nido, eshitgin so'zimni, suygan bu dilimni qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq, suygan bu dilimni qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda, menga ko'p dedilar, unga bog'lamadi. So'ngra sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega ko'ndi bu ish, nega so'ndi bu ish, yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Nega ko'ndi bu ish, nega so'ndi bu ish, yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Meni yodimdan chiqdi sevaman deyishing, endi istamayman yonimda bo'lishing. Mana nelar bo'ldi, gumon bo'ldi bu ish, tamom bo'ldi bu ish, yo'qqa chiqdi bu ish. Mana nelar bo'ldi, gumon bo'ldi bu ish, tamom bo'ldi bu ish, yo'qqa chiqdi bu ish. Yodimda, menga ko'p dedilar, unga bog'lamadi. So'nggina sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega ko'ndi bu ish, nega so'ndi bu ish, yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Nega ko'ndi bu ish, nega so'ndi bu ish, yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish, yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Baxtli bo'linglar. Seni hamma hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbingga azor beraman. Xasta bo'lib qolsang gar aniqada bo'laman. Kasal bo'lma, iltimos, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Seni hatto o'zgalar o'zimdan ham qizg'onib, ko'rsam deyman seni har kun yuragim yonib. Gohida men o'zim biroz so'zlardan ham xoli. Kasal bo'lma, iltimos, yig'layman sensiz qolib. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. ko'rmasam bo'lmas. Sensizlikda ko'r holim harom. Mana yana ichkim keldi, qo'llaringdan ichilgan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ay rahmat. Barchangizga yoqimli ishtahalar tilaymiz, davom ettiramiz. Gelin yine sorap, sorap yine bilim ok soğap, soğap bor sevgimi sever. Men sensiz olmam yeke sever. Seni sorap, sorap yine bilim ok soğap, soğap bor sevgimi sever. Men sensiz olmam yeke sever. Tüyüm ok disemem senin anma, diyen onu ben dağlarıma. Ya da yaparsa dön parasın, gel ya yanına, düşünmeler sen bana. Gelin seni sorap, sorap yine bilim ok soğap, soğap bor sevgimi sever. Men sensiz olmam yeke sever. Men sensiz olmam yeke sebep. Seni so'rab, so'rab yine dilim sovap, sovap bol sevgimi sebep. Men sensiz olmam yeke sebep. İsterseniz dağıtınca saz edemez. Eğimde lezgi oynar. Qani to'ylar muborak bo'lsin. Muborak yetgan to'yingiz, muborak yetgan to'yingiz, jimishimli go'shtga ayvon joningiz, jimishimli go'shtga ayvon joningiz, mudom izzatda o'tgan yuringiz, mudom izzatda o'tgan yuringiz, bola bola to'ylar muborak bo'lg'ay, shon-shonda to'ylar muborak, bola bola to'ylar muborak bo'lg'ay, shon-shonda to'ylar muborak bo'lg'ay. Yeah! Baba gülü kızıl gülü dilgeysiz, yalancı dedim tutgeysiz. Baba gülü kızıl gülü dilgeysiz, yalancı dedim vazgeçsiz. Kim baktı çuğur gülgeysiz, bunu gülgeysiz. Bana bana toylar mübarek olay, şakşamda toylar mübarek olay. Bana bana toylar mübarek olay, şakşamda toylar mübarek olay. Aylanayım, aylanayım, aylanayım. Bana qarab gelişimden aylanayım. Gel gel qo'yib gelişimden aylanayım. Bana qarab gelişimden aylanayım. Qaramga janim amma qilgan, qaramga janim amma qilgan. Yana turgan, yana kundan aylanayım. O'zim sani yana kundan aylanayım. Gel gel qo'yib gelişimden aylanayım. O'zim sani yana kundan. Aylanma salmadan akarmış olma. Eşeğin yanında aylanma salma. Aylanma salmadan akarmış olma. Aylamışlar ikimizni aşırdık. Aylamışlar ikimizni aşırdık. Adam sonra sanarım boyununa alma. Adam sonra sanarım boyununa alma. Gel gel koy gelişinden aylanayım. Üzüm seni yanakından aylanayım. Gel gel koy gelişinden aylanayım. Üzüm seni yanakından kalkıyor bana. Bağda işlettim seni, gül bağda işlettim seni. Her zaman da bir kara uzun geliyetin beni. Her zaman da bir kara uzun geliyetin beni. Ey almanı aldı bilen yanını yaprağını bilen. Almanı aldı Vallahi ishlatdim seni gul, vallahi ishlatdim seni. Vallahi ishlatdim seni gul, vallahi ishlatdim seni. Har zamonda bir qarab o'zingga o'ynating meni. Har zamonda bir qarab o'zingga o'ynating meni. qizim mani, shakar qizim mani, shuncha qizlar ichida eng avval qizim mani, asal qizim mani, shakar qizim mani, shuncha qizlar ichida eng avval qizim mani. Ey chaqila, ey ey chaqila, ey ey chaqila, ey shakala. Спасибо за внимание, за поддержку. Davrani boshqarganlaringizga rahmat. Rinat Ibragimov. Davul. Davul yani şarkılarına çok teşekkür ederim. Ayak eline yüreğine sağlık. Daima halkımıza yaxshi kunlarda xizmat etmek nasip etsin. Qarsoq chomadilar deb kusura batmaysan. Qarsoq chomaydi, azartda bular şimdi. Tomoshamiz davom etadi. Yana bir bora to'y kechamiz davom etadi. Bugun farzandlarning bo'ylarini, to'ylarini tutib o'tirganlar. Hammalarni xursand qilgan Azizlarimiz, kelin kuyovimizni bugun yana bir bora takiza yürekimizden tabriklab to'y tomoshamiz davom etamiz. Damadımızı gelinimizi takıya alacağım arkadaşlarımız. Takılarımız en büyüklerimiz Anne babalarımızdan başlayacak. Alişer sizi, Ayzade sizi şu ortaya davet ediyorum. Takıyı alacağım. Her devletin özünün deb var arkadaşlarımız, hürmetli dostlar. Takı törelerimiz var ekan, büyüklerimizden başlayacağız. Anne babalarımızdan. Bu davramizni kura o'tirganlar, kelgan ancha anchaga hurmat bildirganlar. Akajonimiz Zakir akamizni Davramizda Adolat opa to'ylaringiz muborak bo'lsin. Keliningiz oyoq tushsin. Qizingizda xizmati buyurib qolsin. Sizlar deb kelganlar ham shunday to'ylarni tutmoq Xudo nasib etsin. Keling, kameramanlarimiz, fotograflarimiz просто baxtiyor. Sizlarga million rahmat eshittirib, kelin kuyovni o'rtaga olamiz. Nazar Düğün Salonu sahiplerine size de çok teşekkür ediyorum. Geliyor, geliyor. Kelin şurada, kelin kuyovni şurada qalinglar. Ay молодцы. Evet. Atam devletim olsa onam cennetim. Ata razı, Allah razı. Ona razı, peygamberlerimiz ham. Siz güllere özenmeyin, güller size özensin. Siz güllerden güzelsiniz. Takılarımız başlayacak, takılarımız, en büyüklerimiz, anne babalarımızla başlayacak arkadaşlar. Zakir abi. Tamam. Tamam. Yeter mi o kadar? Acele etmeyin azizlerimiz. Sağdan geleceksiniz. Takı takacaksınız, foto çekeceğiz, sola çıkacaksınız. Öncesinden anne babalarımızla başlayacağız. Damadımız anne babaları. Adalı Abbas sizden, Zakir aka takını başlayın, sizlerden başlayımız. Ayzada'nın düganası var ekan, Cennet. Ты сегодня и мама, и папа. Cennet sizden, size ham davet ediyorum. Qani tilla farzandlarga tilla savollari bor ekan. Самая милая, самая нежная, очаровательная мама. Давайте поддержим маму. Аплодисментами, друзья. Tilla keliniga tilla savodat kelgan. Ayzada opa, to'ylar muborak bo'lsin. Elingizdan, ishingiz, og'zingizdan yoshingiz olib qolsin. Super kelinchak bo'lsin. Tabriklaymiz. Bir surat çekip qo'yalım. Foto çekelim baxtiyar. Zakir akam qani? Zakir aka, keling bir baravar bir oila uchun Nasimin альбома. Bir surat düşürelim. Özgür çok teşekkür ediyorum. Bir dakika arkadaşlarımız acele etmeyin, yani babası, annesi bir foto çekecek. Kızlar, kızlar buraya. Bir suratdan tushirib qo'yaylik. Вместе с родителями. Damadımız anne babası bilen aile uchun bir foto çekeceğiz. Cennet, sizi davet ediyorum. Ha, Cennet. Ayzada ukamizni ham enasi ham otasi bo'lib, подружка нашей прекрасной невесты. Dedi, Charjolular, Turkmenistansi. Hammasına, xalasına, dayısına salam denmez. Hammangizga общий salom. Takı komandaganlaringiz o'chira tura tura kelaveringlar. Do'stlari bor ekan. Turkmenistanimizning boy-bachchalari, jonajon do'stlar, sizlarni ham da'vat ediyorum. çekeceksiniz. Damada geline sarılacaklarınız, foto çekecekler. Herkes davet ediyorum. Görgeliyim mi, görgeliyim mi? İki tezat etsen ya. Bana ha. İki de gerek. Sen bir gör, gel burası bundan sonra edecek da, tamam? Tamam. Ay молодцы. Tebriklaymiz. Salomat bo'linglar. Yana bir bora ikkala yoshni tabriklaymiz. Aziz akamiz Alisherbek Yamoshlar, samo, samo. Baxtli salomat bo'linglar, sevilib sevgida yashanglar. Bugun Alisherbekda Ayzadani, ya'ni sevgili sevgi Türk misafirlarimiz var. Siz uchun Türk şarkılarımız devam ediyor. Herkese dansa dansa bekliyoruz. Gelin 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 kardeşlerimiz gelin. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Tabanı basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Ayzada'nın подружкалары, девушки, девушки, присоединяемся. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Beni kar.